Assalomu alaykum. Muhtaram prezidentimiz Shavkat Miromonovich. Men Surxondaryo viloyat Angor tuman Navshahar mahallasi Navshahar ko'chasida 103 uyda yashayman. Surxondaryo viloyat Angor tuman M39 yo'lining 1437-kilometrda kuyovim Avaz Oxun Allayarovich qizil rangli Sherovat tomonidan kelayotgan Nexia egasi tomonidan boshqarib kelayotganda turgan joydan Damas mashina turgan joyda Nexia mashina chap tomon shofer o'tini tomonga urib shu avtohalokatda kuyovim Avaz Oxun joyda vafot etadi. Shu holat bo'yicha tergov organiga men qonuniy ishtirok vakil bo'lib qizim nimasi bo'lganini qatnashdim. Qatnashganda tergovchi Angor tuman tergov bo'limi boshlig'i Sherzod Shomurodov aka o'lgan odam o'ldi. Imijimida shuni yopib yuboraylik. Nima qilasiz u bu dedi. Endi chunki o'lgan odamni bunday xorlab tepkilash vabshu qonunimizga ham musulmonchiligimizga ham to'g'ri kelmaydi. Keyin men shunday nima qilgandan keyin majburman endi haqiqat kerak, adolat kerak. Bunday tashlab qo'yib navsaniyatingizni bu daraja o'lgan odamni tepkilash bo'lgandan keyin biz majburman tuman prokuraturasiga murojaat qildim. Tuman prokuraturasi qonuniy ko'rib chiqarish to'g'risida nima qildi? Lekin bunday nima qilib ko'rgandan keyin bunga imijimida yopib yuboramiz, ishni yopaylik, o'lgan odam o'ldi degandan keyin tergovchi bizlarning gapimizga ham hech narsamizga e'tibor bermasdan qasddan ataylab kuyovim Damas shoferi boshqargan kuyovim Avaz Oxun Allayarovichni ko'cha yo'lga chiqib Sherovat tumanidan kelayotgan qizil rang Nexia'ni yonboshdan borib urdi deb to'xmatib qasddan ataylab jinoyat ishda ayblanuvchi tarzda ishtirok etishga jalb qilish to'g'risida qaror chiqarib beradi. Qarorda nima deying buni? Qarorda Sherobod Termiz yo'nalishida harakatlanib kelayotgan fuqaro Sherobod tuman Gurjak 1 mahallasida yashovchi Boboqulov Jasur Panjiyev boshqaruvidagi davlat raqami 75 M507 na bo'lgan Nexia rusumli avtomashinani o'tkazib yubormasdan uning harakat yo'liga chiqib deyapti. Uning harakat yo'liga chiqib deyapti. Nexia rusumli avtomashinani chap yon tomonidan urib yuborib, yo'l transport hodisasini sodir etgan deb turib, jinoyat ishi ayblanuvchi tarafdan ishtirok etishga jalb qilish to'g'risida qaror chiqaradi. Mana qarori. Qaror qildim. Marhum Avaz Oxun Allayarovich mazkur jinoyat ishi bo'yicha ayblanuvchi tariqasida ishtirok etishga jalb qilinib, unga O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 266 moddasi 1 qismi bilan ayblov e'lon qilinsin. Bu vaqtda marhum ayblanuvchining qonuniy vakiliga e'lon qilib, unga O'zbekiston Respublikasi JPKning 46 moddasi nazarda tutilgan ayblanuvchining huquq va majburiyati tushuntirilsin degan. Qaror nusxasi nazorat qiluvchi prokurorga yuborilsin dedi. Shu holatni men hozir sizlarga rasmlar bilan ko'rsatib beraman. Mana bu urilgandan keyingi holat, mana qayrilish iznagi, mana Damas turishi, Damas mana hech qanday Damas shunday turishda turibdi. Mana endi shu yerda. Endi buning urgan degan nimasini nima qilaman? Ko'rib chiqadi holatni mana. Mana bu holatni buni qarang. Damas yonboshdan urdi. Mana endi mana bu Damas turgan joyda mana shu joydan uradi. Serilish tan jarohati udar mana shu joyda. Buning oqibatida buning natijasida udar natijasida mana bu yerlar farlar sinib ketib mana eshik qiyshaydi. Mana endi Nexia'ni qarang. Nexia mana qanday yonboshdan urdi deganda dokazat qilib berish kerak. Yo'q, yonboshdan urilmagi ko'rinib turibdi. Bu to'xmatlar umuman begunoh o'lgani o'ldi, endi to'xmat qilib bunday qilib turib nohaq bir ayblab, bunga gunohkor qilib chap yondan urdi deb turib ayblab yurgandan keyin tergovchilar kim endi bu tergovchiga yoki boshqaga ishonib turib buni o'zining dardini ayta oladi? Biz mana shu to'g'risida, shu holat to'g'risida bizlarga mana hammasi mana guvohlar bilan nima qildim? Guvohlarning mana ko'rsatmalarini hammasini oldim, guvohlar bilan gaplashdim. Guvohlarga aytdim. Mana shu Qodirova Nasiba, pardon, nima qildi?
Bizge keldi tergovchi dedi. Biz borolmadik dedi. Keyin keldik tergovchi aytdi dedi. Keyin shu narsani tergovchi yozdimi? Yozib bergan mana xatni dedim. Tergovchi yozdimi? Siz yozdingizmi? Tergovchi yozib turdi dedi. Sizga tergovchi yozib turgandan keyin siz o'qidingizmi dedi. Tergovchi o'qib berdi, qo'l qo'ydik dedi. Endi bundan ham tushunish mumkin shu holatni. Tergovchi o'ziga kerakli narsani yozadi-yu, o'qimaydi-yu, bu yoqda bu tomonlarni o'qib unga mana bunday qilib oxirida o'z qo'lim o'z so'zim deb turib yozdirish umuman aniq bu ko'rinib turgan narsa. Avtohalokat bo'yicha men tuman prokuraturasiga, viloyat prokuraturasiga, O'zbekiston Respublikasi prokuratura tergov bo'limi boshlig'i Tatyana Vasilyevnaga iltimosnoma jo'natdim shu ishda. Chunki bu yerda o'lgan odam o'ldi deb turib, o'lgan odamni begunoh o'lib ketgan odamni ayblash umuman mantiqqa ham to'g'ri kelmaydi, qonunsizlikdan ham boshqa narsa emas. Shu ishda muhtaram prezidentimiz mana shu ishda adolat qaror topishda, haqiqat yuzaga chiqishda o'lib ketgan odamni qaralamasdan adolat qaror topib turib, adolatni hal qilib berishda amaliy yordam berishingizni so'rayman.